hammamiz bilamiz, chet elda, xorijiy davlatlarda elchilarimiz hammasi erkak kishilar. Shular orasida ayol kishi elchi bo'lish ham rejalashtirilganmi yoki rejalashtirilmoqdami? Chunki mana yaqinda O'zbekistonda birinchi marta ayol kishi hokim bo'ldi Sirdaryo viloyatida. Nimagadir shu savol berganda ko'plar jilmayib qo'yadi. Lekin bu nihoyatda jiddiy savol. Bu jiddiy masala va bu haqida davlat rahbari ham maxsus topshiriqlari bor, masalan, xabarlar bor. Oxirgi Senatning majlislarida so'zga chiqqanlarida bizni elchilar korpusini takomillashtirish, ularning saviyasini ko'tarish haqida urg'u berib aytdilar. Va Senatga, Senatning maxsus qo'mitasiga shunday topshiriq berildiki, elchilarni tayyorlash maktabini ta'sis etish. Ya'ni O'zbekiston diplomatlari yuqori darajada ketayotganda har tomonlama ham diplomatik mahorat nuqtai nazaridan, ham intellektual, ham madaniy, ham lisoniy til nuqtai nazaridan tayyorgarligini ta'minlovchi maxsus kurslarni ta'sis etish haqidagi topshiriq berilgan va bu yerda shu topshiriq berilayotganda prezidentimiz alohida shu jumladan O'zbekiston ayollaridan ham eng yuqori saviyadagi darajadagi diplomatlarni tayyorlash bo'yicha ko'rsatmalar berilgan. Bu borada ish olib borilmoqda. Tegishlik bizni hamkor davlatlar bilan Yaponiya, Rossiya, Avstriya, boshqa davlatlar bilan tajribasi o'rganilmoqda va tez kunlarda biz bu borada tegishli takliflarni albatta kiritamiz va umid qilamizki, yaqin davr mobaynida elchilarimiz qatorida bizni ayollarimiz ham o'z o'rnini topadi.